Nimaga kelin ota onasini ko'rish uchun mana eng katta muammo qaynanadan so'rash kerak. Bitta uyda yashashadi, наглый chiqib ketish kerak emas. Kelin keldimi, kuyovi, ota onasi, qarindoshlarini hurmat qilish kerak. Kelinni ham hurmat qilish kerak. Например, kelin o'zini ota onasini ko'rgani bormoqchimi? Man ketyapman. Xo'jayinim ruxsat berdilar bo'lishi kerak. Oyijon, borsam maylimi? Это что такое? 18 yoshga to'lgan, voyaga yetgan shaxs bu уже. Kimdandir qo'rqib bu qullikka olinmagan. Bo'ldi, u не то что ota onasi, ukasi, jigarlari, ishi yuzasidan bolasini doktorga olib borishga ham ruxsat so'rashar ekan. Это что такое? Endi menga aytishadi, ertaga o'zing menga точно shunaqa komment keladi, ko'p shunaqa fikr bildirgandi. Ertaga o'zing qaynona bo'lasan, o'zingni kelining sandan ruxsat so'ramasa, o'zingni kelining sanga u qilmasa, alohida yashayman desa, пожалуйста, nimaga man kelinim mandan nimadir so'rashi kerak, o'shanda mani hurmatim bo'ladi deb o'ylashim kerak? Nimaga, Anora? Man hurmatni bunaqa narsa bilan o'lchamayman. Man oyijondan hech qachon, misol uchun, narsa, misol uchun, qayergadir borishni so'ramayman. Misol uchun, ular ham menga xo'jayinchilik qilmanglar, mana turing, xizmatimni qiling. Qayoqqa ketyapsiz? Ha, yo'l bo'lsin.